andijon voqealarga 15 yil to'ldi va mana bu fojiani yangi o'zbekiston loyihasi nuqtai nazaridan tahlil qilishga ehtiyoj mavjud. Andijon voqealari borasida o'zbekistonning ikkinchi ma'muriyatining pozitsiyasi qanday bo'lishi kerak va andijon masalasidagi adolatni kim qachon qanday o'rnatish kerak degan savol paydo bo'ladi. Aniqlik kiritish kerakki, Shavkat Mirziyoyev, ikkinchi prezident Shavkat Mirziyoyev Andijon voqealari bo'yicha mas'ul yoki aybdor emas. Hamma biladiki, Andijon voqealari bo'yicha butun bir siyosat, ya'ni qaror qabul qilish mutlaqo Islom Karimovga tegishli. Andijon fojialarining paydo bo'lishi va mana shunday kuch ishlatilishi Islom Karimovning tafakkuri va xatti-harakati bilan bog'liq ekanligini hamma yaxshi biladi. Lekin shunday bo'lsa-da, O'zbekiston davlatchiligi imkon qadar Andijon fojiasi kabi O'zbekiston yangi tarixidagi katta bir voqeaga imkon qadar davlatning o'zi aniqlik kiritishi, tashabbus ko'rsatib, mana shu masalada adolatni o'rnatishga harakat qilishi nihoyatda muhim hisoblanadi. Biz bilamizki, mana globallashgan davrda axborot izlash va umuman axborot tarqatish borgan sari muqobillashib boraveradi. Va mana shu voqea, ya'ni kelajakda mana shunday voqealarni to'laqonli oldini olish uchun davlat va jamiyat to'laqonli xulosa chiqarish uchun albatta ma'lum bir taftishlar zarur bo'ladi. Agarki davlatning o'zi tashabbus ko'rsatib, mana shu masalada bosqichma-bosqich vazminlik bilan huquqiy nuqtai nazardan agarki aniqlik kiritadigan bo'lsa va bu masalaga to'liq javob beradigan bo'lsa, O'zbekiston davlatchiligi yutgan bo'ladi va O'zbekiston davlati va jamiyati ma'lum bir xulosalar qilgan bo'ladi va bu dars sifatida O'zbekiston davlatchiligining yutug'i bo'ladi. Agarki bu masala qanchalik orqaga tashlanadigan bo'lsa, o'ylaymanki, albatta bu masalalarga, savollarga javob topiladi, lekin bu javob izlashlar, ya'niki o'sha keyinchalik bo'ladigan taftishlar O'zbekiston davlatchiligi va O'zbekiston jamiyatining manfaatlariga ma'lum bir zararlar yetkazishi mumkin. Lekin ayni paytda o'ylaymanki, yangi hokimiyat, ya'ni ikkinchi ma'muriyat bir vaqtning o'zida bir qancha vazifalarni bajarishga harakat qilyapti. Ya'ni Andijon masalasida bugungi kunda o'ylamaymanki, ikkinchi ma'muriyat taftish boshlashiga ishonmayman. Sababi chunki yangi hokimiyat Andijon voqealarini taftish qilish orqali O'zbekiston jamiyatida yoki siyosiy elitasida bir bo'hronlar, ya'ni ijtimoiy siyosiy zo'riqishlarni shakllantirishni xohlamaydi. O'zbekiston ikkinchi ma'muriyati hali o'ylaymanki, juda ham bir mustahkam bir pozitsiyaga kirgani yo'q va vaziyatni chayqalishidan, ya'ni siyosiy elitada va kuchlar tizimlarida vaziyatni chayqalishdan bugungi kunda hech kim manfaatdor emas. Lekin ayni paytda O'zbekistonda mana biz kuzatyapmizki, so'z erkinligi, fikrlash erkinligi va fuqarolik jamiyatining bosqichma-bosqich faollashuvi va kuchayishi davom etyapti. Ya'ni O'zbekiston ikkinchi ma'muriyati bevosita to'g'ridan-to'g'ri Andijon voqealarini taftish qilmaydigan bo'lsa-da, lekin so'z erkinligi va fuqarolik jamiyatini shakllantirishda davom etadigan bo'lsa, bu tashabbus bosqichma-bosqich jamiyatga beriladi va jamiyat bu masalalarda aniqlik kiritishga, taftishlar olib borishga, ya'ni davlat bilan hamkorlikda bu masalalarga, bu savollarga javob topadi degan fikrdaman.